ochiq aytaman, Abror Muxtor Ali o'sha yorqin domladaqa darajadagi ilmga ega bo'lgan olimlarimizdan. Muboshir Ahmad, Alloh ularni salomat qilsin. Rahmatulloh Termiziy Toshkent shahrida yaxshi ulamolarimizdan. Sohjon domla, Muhammad Ayub domlalar, Sheyx Ali janoblari bo'lsa, Hasanxon kim nima desa deyotgandir, lekin azizlar, bular ilm dengizlari. Din yo'lida xizmat qilayotgan, o'zini har kuni tunini, soatini dinga bag'ishlayotgan ustozlar, Abror Muxtor Ali kabi ulamolarimiz, Allohim ularni o'zing salomat qilgin. Yurtimiz peshvolari rahmatulloh domla bo'lsin, Isojon domla bo'lsin. Umuman O'zbekiston diyorida va boshqa diyorlarda o'zbek zamonida xizmat qilib, din diyonat yo'lida turgan hamma ustozlarini, dinda bu bizni mehrobimizda turmasa-da, o'zlarining ilmiy ijodlari bilan dinga xizmat qilayotgan Muboshir Ahmad hammalarini Allohim o'zingga omonat qildik. Shuningdek, O'zbekiston diyoridagi barcha masjidlarda mehrobida turgan imomlar va noiblarimizni, hammalarimizni Allohim o'zing hifzi himoyingda saqlab, to'g'ri yo'lda mustahkam qilgin. Din diyonat xizmatida shijoatimizni yanada ziyoda qilgin.